Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari. Bugun sizlar bilan yangi bitta loyiha boshlaymiz. Xudo xolasa kuzatib turinglar. Hammaga foydali, manfaatli bo'ladi degan umiddaman. Biz quyonchilik biznesini noldan boshlab har kuni o'zgarishlarni inshaalloh qo'ldan kelgancha shu YouTube kanaliga joylab boramiz. Avvalam quyon boqib ko'rganmiz, o'lishlar boshqa rivojlantira olmaganmiz. Bu safar mana Xudo xolasa qattiq kirishdik bu ishga. Birinchi navbatda shu Toshkentdan Leyla opadan quyonlarni olib keldim. Aniqrog'i bitta quyon oldim. Shundan Xudo xolasa ko'paytiramiz. Kanalda ko'rishda davom etinglar. Xudo xolasa bilmaganlarimizni qo'yamiz, bilmaganlarimizni o'rganamiz. Mana hozir boshlaydigan bo'lsam, mana shu quyonni olib keltirganman Toshkentdan. Bitta edi, bitta erkagi bor edi. 200 ming so'mdan olganman Toshkentdan. Buni olib kelganimga 4 oy bo'ldi. Unda 3 oylik edi bu quyon. O'rtada 4 oy vaqt o'tib ketdi. Chunki sabab u qochmadi. O'tgan oy qochuvdi. Mana kecha tug'di bu quyon. Kecha ma'lumot uchun 3-may 2025-yil. Bugun 4-may 2025-yil. Bugun 2-kuni bu quyonni tuqqaniga. Mana shu quyon Xudo xolasa boshlanishi bo'ladi quyonlarni ko'paytirishda. Mana hozir borlarni ko'rsataman. Kecha tug'di, 10 ta tug'ibdi. Hammasi oppoq quyonlar. Jumlaning yo'li. Mana shu quyon italyanskiy hiko zoti. Nasib bo'lsa shuni kunlik o'zgarishlarda ulashib boramiz. Mana quyonlarni ham oldim. Faqat boshqasidan oldim. Menimcha aldab berishib shekilli. Buni ham hiko deb berishdi. Ashidan olganmiz Leyla opadan dedi. Lekin menimcha bu yerdan olinmagan bu quyonlar. Chunki bu vesida ham farqi bor. 4 oylik degan quyoni kichkina 2 kiloga 700 chiqyapti. Keyin boshida juni o'sgan haligi sherkalla degan quyon bor. Mana shunga o'xshab junlari o'sgan ekan. Endi insofni o'ziga bersam, biz baqib endi bularni ham ko'paytirib, keyinchalik bularni almashtirib yuboramiz. Asosiysi mana shu italyanskiy hikodan ko'paytiramiz. Katalar mana o'zim yasaganman bu katalarni. 60 ga 80 razmerda. Har bitta kataning eni 60, uzunligi 80. Gnizdovlar. O'zim tayyorlaganman bu katani ham. Uyda bor narsalarni tayyorlab qo'yganman. Yema. O'zini maxsus yemidan beryapman. 125 ming, 135 mingdan. Andijon ko'rim degan. Buni endi beryapman. Menimcha natijasi yaxshi bo'ladi. Andijondagi Farhod 009 degan boladan olyapman endi. Mayli, birinchi kun shular yana sekin-sekin eski kelgan narsalarni
har kuni video davomida berib boraman. Natijalar, o'zgarishlar haqida ma'lumot berib boraman. Kanal qiziq bo'lsa obuna bo'linglar. Kommentariyada fikringlarni yozib qoldiringlar. Rahmat hammaga.